Salom, sizlar bilan men Abrorxon. Bugungi videomizda выживание. Hamma bilganiday, men bu выживание ni sizlarga ko'rsatmasdan o'ynabman. Men o'zi video qilmoqchi edim. Ammo vaqt bo'lmadi-da. Videoni olishga esga kelmabdi-da xullas. Do'stlar, mana men rivojlanganim shunchaki mana xullas. Shunchaki bu yoqni kavlayapman, do'stlar. Bu yakshanba kungi streamimiz bo'ladi. Xo'p. Shuga sakraymi do'stlar? Men hozir o'noga tushishim kerak bo'ladi, do'stlar. Ova. O, creeper. Bu creeperni o'shasini ko'rsatib yuboraman. Bak, bu yoqqa tushsam hech narsa bo'lmaymi? Ana, yo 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 yo. Yugur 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 yugur. Yugur deyapman. Pastga tushib ketdi, do'stlar. Ana bu yerda ham temir bor ekan. Xo'p, meni o'ldira olmaysan, eshak. Ma. Aynan bitta zarba. Makka, makka. Makkam bilan. Ma. Yo, yo. Nima bo'lyapti? Do'stlar, yo'q. Do'stlar, bir marta o'lib qoldim endi, kechirasizlar. Tarvuz yig'ib keldim hozir. Yana temir kavlashimiz kerak. Yo, yo, do'stlar, bu gaplar uchun meni kechirasizlar. Oldimda ukam bor edi, biz mehmondorchilikka kelgan edik. Shunga meni kechirasizlar. Yo. Hop, sani iflos meni o'ldirmoqchi. Oh my god, do'stlar. Do'stlar. Yo, bu nima? Bu nima? Bu nima? Yo, o. O'ldim shekilli, do'stlar. Pastga tashlayman, pastga qarang. Oh my god. Do'stlar. Hop, do'stlar, punk. Yo, ma yo. Do'stlar, o'lib ketishimga sal qoldi. Do'stlar, bu streamimizda bir marta. Bir marta, hozirgacha bir marta. Boshqa paytlari o'ldi deb o'ylamanglar. Boshqa paytlari men balki Dream'dan ham zo'r o'ynardim. Zo'r o'ynadim. Qanday bilasan desangiz, men juda ham zo'r o'ynayman. Xo'p, men video olayotganimda faqat hayajonlanib qolaman-da, do'stlar, shuning uchun meni kechiringlar. Do'stlar, ukamdan sizlarga gapi bor ekan, ayt. Obunachilar, obuna bo'linglar. Ana, ko'rdinglarmi, ukamning yoshi 4 yosh. Xullas, mening yoshim nechaligini hali aytmayman. Chunki sizlar hali 10 ta ham like yig'ib bermadinglar-ku. Men bu yerda yangi video chiqarib yotibman. Endi chiqarsam bor-ku, ismimni boshqa qo'yaman. 10 dona like qiyin emas, do'stlar. Yo. Telefon qo'limdan tushib ketay dedi har holda. Mana bo'ldi. Yo'q, 5 ta temir yaxshi degani bu. Bunday qilib, bunday qilamiz. Bunday kiramizda, mana bunday qilib, mana bunday qilib, Mana ochib bittagina daraxtga olib kelamiz. Ketdi. Hop, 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 hop. Obuna qo'ying. Chiqib ketyapti, bolam, chiqib qo'ysan, hech narsa qilmaydi. Bugungi videomiz 5 minutlik bo'ldi obunachilar. Shuning uchun mendan kechirim so'raysizlar. Uka, xayrlashib qo'y. Xayr. Xomushligiga unoqmaylar. Nima edi? E'tibor bermanglar. Wi-Fi bor, Wi-Fi yo'q edi. Men chaqirishib qoldi do'stlar. Shunga bugun ukamning sunnat to'yi edi, shundaymi? Shundaymi? Shunga kechasi do'stlar. Hammaga xayr.